Dağçımızda çakmaktan müdafiə qıladigan yanı yo'q-kanda. Hozirxon qiz nim desa shu bo'ladi ekan-ku. Voy, apa, qandaq Uni urib atgan chaqmoqning sizga ta'sir qilishidan qo'rqmamsiz? apa. Eg'zining yomonligini ko'rgansiz. Buningdan keyin kim tishimga tegishga petinsa, tayyor cho'p yeganda mangu tetis qusi chiqmaslikqa, faslda qutuliq ichimlik setib olganda ochiq yeri bo'lmasligini, tamoq yeganda go'sht yedim deb zanjibil yeyishini tilayman. Boyvachcha qaytib keldi. Tez bo'linglar. Yuringlar. Tez. Mening erim mushumi? U nimandaq kelishgan? Mening erim asli o'lganda ingaklarning ushliqligini qaramamdigan. Badanimi baq qamlashgankan. Buningga qarab asldagi bosh personajni azroq tushunganda qilaman. Lala. Ha? Bu qitim qatnash vaqasining ishida 2 oylik qadinas do'stligining yuzini qilib, siz bilan davolashib yurmayman. Buningda 10 million yuan bor. Ajrish kelishimnomasiga imzo qo'yib, bu oyildan keting. 10 million? Bular eng chong boy jamatlardan emasmidi? 10 million yuan beramdikan? Nimandaq piqsiq? Bo'ptilar. Kitobda men ajrashib bo'lgandan keyin ssenariyadan chiqib ketadiganligim yozilibdi ekan. Vaqalik bo'yicha ish qilib, tezdan reallikka qaytib, davomli puldor ayol bo'laveray. Rishot, bir ovozni oldingmi? Boyvachcha, ovoz yo'q-ku. Qadrligim, men sizni suyatdim. Lekin muhabbatning eng yuqori pallisi voz kechish deb ekan. Mendan ayrilgandan keyin cho'qim baxtli bo'ling. Imzo qo'yish navbati sizga keldi. Imzo qo'ying. U meni 5 yil talvalarcha qo'llashgan. Qoida bo'yicha bo'lsa, hozir yig'lab, yukinib turib, mendan ajrashmaslikni o'tinsa to'g'ri bo'ladi. Nima ishqa buncha osonli imzo qo'yibdi-ganda? Mo'risi kang, ballari inchka, ko'krak muskuli cho'nkan. Afsus, ajrashgandan keyin bunda qomatli erlarning men bilan hech qanday munosabati qolmaydi. Biroq, men hozirgidek vaqtdan foydalanib, uningga chaplashib olsam, qachimandakmi qaytib ketamaydi. Bu Lolaning yurak so'zganda, lo'kchakmi bu? Ko'p kunimizda mushundaq ishni o'ylashga jur'at qilyapti-ku. U cho'qim mening xiyoliy tuyg'u. Qarab nima qilasiz? Bayq rol elish mahoratim pek saxta bo'lib qoldimi nima? Vaqtni chang tutib, imzo qo'yib, menga pul berib eting. Men har xil kuchlardan 10 nachini beqib, yorlangan yuragimga tasalli topay. Rishot. Sal mijozim yo'qdir-da. Meni hujramga kirib, doktor chaqirib kel. Ay! Erim, ajrashiman degan tingizg'u. Tezdan vaqalikni taraqqiy qildirib, ajrashib ketishim kerak. 100 millionlik boyliqim mening bor saqlashimni saqlab turib atadi.